Дымай, тормаққа шықарға анын. Бұ анауынды интернетке шықарға анын ойды, ойлама сен. Мен досым тұманы адвокатлардың қонықмаймын. Әгер сұт яқшы өтмаса, ол үсіптарға жән шықшыға мәжбірмін. Адвокат башқа ұстажымын. Адвокатын құтқарып қолар, ұма мен үйімге барып жәсі, мән қажай жәнжел қылдым. Сұта яса са. Assalamualaikum YouTube tomoshabinlari. Mana hozir Bukanbay Itivchingiz bilan urushganligim sababli ijtimoiy tarmoqqa chiqargan edim. Mana meros to'lashi uy masalasida bugun sud ekan. 15-may kuni sud bo'layapti. Bo'ldi, jim o'tiring. Kim yolg'on gapiribdi? Menga qara, gaping syomka bo'layapti. Kim yolg'on gapirdi? Bo'ldi, jim o'tiring. Nima men uyimga borib jang, nima qachon janjal qildim? Yozasan. Yozamanda. Yozamanda. Yozaman. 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 Voy, ana internetga chiqadi, mana chiqaryapman. Karillama. Karillama. Karillama, taqra kasizdan bo'ldi o'zi. Urush boshlandi. Ha, qaynopalarni norozi qilsang ana shunday bo'ladi. Ha, qaynopalaringni ana shunday norozi qilsang shunday bo'ladi. O'ch bo'ldi xolos. Mana uchastka nazirimiz Ahmedov Tohir aka olib ketyaptilar. Advokat olishga muhtojman. Advokat olaman. Men do'stim tumani advokatlaridan qoniqmayman. Men Jizzax viloyatidan advokat olishni xohlayman. Shuning uchun bugun Qozi boboga aytmoqchiman, advokat olaman deb. Agar Qozi bobo ruxsat bersa, advokat olaman, advokatga juda muhtojman. Agar sud yaxshi o'tmasa, oliy sudlargacha chiqishga majburman. Bukanbay Itivchingizni qamalishini so'rab chiqqanida murojaat qilib. Bo'ldi. Bu anaungni internetga chiqarib yuboraman, o'ylama sen. Chiqaraman ham. Chiqaraman. Barchi. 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 Xo'sh, bo'ldi. Advokatinga ishonma. Ishonganing advokatmi? Chaqir. Men ham advokat aqanman. Nena chiqaman. Barchi. Men jabrlanuvchiman. Men bu yerga chiqaman. Nena jabrlanuvchi. Nimang jabrlanuvchi? Nimang jabrlanuvchi? Nena jabrlanuvchi. Nima jabrlanuvchi? Nima qiling? Men senga nima dedim? Men senga nima dedim? O'zing tilingni qichitasan? Taqir aka, o'zi sizdan bo'ldi. Siz nima gapirasiz? Ajrashtiraman. Nima qilasiz? Siz qo'zg'ab qo'ydingiz, Taqir aka. Bo'ldi, jim o'tiring. Ajrashtiraman. Bo'ldi, jim o'tiring. 20 yilda bermayman. Toqmat qilma. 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 Toqmat qilma.